Qaranglar, nima qilib tashlayapsizlar Asadulloga? 400 mingdan reklama oladimi? Ha, olyapmiz. Nimaga unaqa qilib tashlayapsizlar, tushunmayapman man sizlarga. Aka. E, qanday bitta non qolmayapti bizga, 400 mingdan oladi reklama. 400 mingdan. Endi hali yangi kanal ochdik-ku Farg'onada, reklama. Hop. Ana shunga 400 ming so'mdan olib qo'yib beryapmiz. Mabodo просмотр yemasa, katta kanalimizga ulab ko'tarib beryapmiz. Aka, 400 ming so'm bu mobilografni ham puli emas. Bitta nimani, videoni 50 dollar montaj qilishadi. Qanday Aka, unaqa bo'lsa qilyapsizlar? Bo'lsa, xalq manfaati. Biznesi Bu rivojlangan. qachongacha, aka, bu? Bu qachon olamiz? Mana shu oktyabr oyicha 400 ming so'mdan reklama. Любой Farg'ona ichi, Farg'ona, Farg'ona, Marg'ilon, Marg'ilon, Toshloq hamma borib olib joy. beraverasizlar. Olib beramiz. Mabodo bizni kuzatayotganlar Qo'qondan, Namangan, Andijon bo'lsa, nima qilasizlar? Endi jicha qo'shilib qoladi. Endi yo'l bor-ku. Qo'shilib qoladi, lekin borib olib berasizlar, Olib sallasi beramiz, o'lmasin odamlarda. Olib beramiz. Bu oyda oxirigacha, oktyabrda oxirigacha ulgurib qo'yinglar. Reklama xizmati Farg'onada Asadullo bilan Madina borib 400 ming so'mga профессиональный kadr qilib olib berasizlar. Ha. Ma'lumot uchun Asadullo nomini qo'yib beraman, bemalol aloqaga chiqaverasiz.